Xabaringiz bor, Samarqand yana bir nufuzli tadbirga mezbonlik qilmoqda. Jahon sayyohlik tashkiloti bosh assambleyasining 25-yi yubiley sessiyasi aynan O'zbekistonda o'tkazilayotgani mamlakatimizning turizm sohasidagi imijini yanada mustahkamlamoqda. Sessiya dasturi rang-barang tadbirlarga boy. Ahamiyatlisi ularning barchasi mavjud turizm salohiyatini kengaytirish hamda sohaning yangi imkoniyatlarini ishga solishdan iboratdir. Tadbirning 2-kuni tafsilotlari muxbirlarimiz lavhasida. O'zbekistonning turizm sohasi eng tez rivojlanayotgan va istiqbolli tarmoqlardan biriga aylandi. O'zbekistonda sayyohlik biznesining barcha turlarini yuritish uchun qulay shart-sharoitlar yaratilgan. O'zbekistonga kelayotgan xorijlik sayyohlar soni 2 barobarga ko'payibdi. Turizm eksportidan tushayotgan daromad 4 barobarga o'sibdi. O'zbekiston eng tez rivojlanayotgan turizm maskani. O'zbekiston xalqaro reytingda eng xavfsiz davlat. Bu Samarqandda davom etayotgan BMT Jahon sayyohlik tashkilotining 25-yi sessiyasi doirasida Global Investitsiya forumi mehmonlari tomonidan bildirilgan fikrlar, xulosalar. O'zbekiston is part of the Visit Silk Road. O'zbekiston sayyohlar eng ko'p keladigan mamlakatlardan biri. Davlat rahbari tomonidan ushbu soha rivoji yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlar esa har jihatdan e'tirofli. Bu tashabbuslarni Osiyo taraqqiyot banki ham qo'llab-quvvatlaydi. Janob prezident o'z nutqida Buyuk Ipak yo'lining dunyo turizmidagi ahamiyati naqadar yuksak ekanligini ta'kidladi. Men ham buni yaxshi anglayman. O'zbekistonning turizm sohasida yanada ko'proq muvaffaqiyatga erishishi mintaqa rivoji uchun muhim hisoblanadi. Yurtingizning boshqa Osiyo davlatlariga qaraganda ko'proq imkoniyati bor. Samarqand kabi tarixiy shahar mavjud. Chet eldan kelgan mehmonlar, investorlar nafaqat yurtingizni aylanib ketishyapti, balki ular yana yurtingizga qaytib, mamlakatga investitsiya kiritib, o'z bizneslarini amalga oshirishyapti. Bu tadbir turizm rivojining kelajagi hamdir. Ushbu xalqaro muloqot platformasi amalga oshiriladigan qo'shma loyihalarga, yangi tashabbuslarga asos bo'ladi. Global Investitsiya forumining 2-kunida Expo markazining panel zalida sessiyalar bo'lib o'tdi. Unda turizm vazirlari, iqtisodchilar, sarmoyadorlar va yetakchi mutaxassislar bilan yuqori darajadagi suhbatlar bo'lib o'tdi. Xususan, turizm sohasini davlat siyosatiga aylantirish borasidagi dasturlar, tarmoqqa investitsiyalarning yangi avlodini kiritish, ya'ni mehmonxona biznesi, barqaror infratuzilmalar yaratish, bunda to'g'ridan-to'g'ri va korporativ sarmoyalarning o'zgaruvchan roli ham inobatga olinishi zarur. Albatta, venture kapitalning innovatsiyalar va turizm sohasidagi roli ham bunda muhim. Iqtisodiy rivojlanish maqsadlarini davlatning barqaror rivojlanishining ajralmas qismi sifatida qayta ko'rib chiqish kerakligini ham mutaxassislar o'z tahlillarida ifodalab o'tishdi. Bu mening Samarqandga ilk tashrifim. Sizlarning mehmondo'stligingiz meni hayratga soldi. Aslida turizm rivoji uchun bu eng muhim omillardan biri. Bu tadbir orqali esa ko'plab mahalliy kompaniyalar bilan hamkorlik o'rnatdim. Men Butunjahon turizm tashkilotining Afrikadagi vakiliman. Bu tadbir barcha hududlarda turizm biznes markazlarini ochish va o'z tajribalarimizni birgalikda almashish uchun qo'l keladi. Hozirda men Parijda istiqomat qilaman. O'ylaymanki, kelajakda O'zbekiston bilan turli sohalarda hamkorlik ishlarini olib boramiz. Ayni vaqtga qadar 100 dan ortiq davlatdan 650 nafarga yaqin vakillar, shu jumladan 150 ga yaqin xorijiy investorlar hamda 540 ga yaqin mahalliy kompaniyalar bosh assambleyaning rasmiy saytining maxsus havolasi orqali ro'yxatdan o'tganini mutaxassislar ta'kidlashmoqda. Forum ishida umumiy qiymati 2 milliard dollarlik loyihalar ro'yxati ko'rib chiqildi. An'anaviy balki non-an'anaviy yo'nalishlarini ham rivojlantirish borasida muhim kelishuvlarga erishildi. Aniq shartnomalar imzolandi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati va Italiyaning Arsenal SPA kompaniyasi o'rtasida birinchi loyiha bo'yicha o'zaro tushunish va hamkorlik to'g'risidagi memorandum imzolandi. I'm happy to be here today. Bizning kompaniyamiz O'zbekiston temir yo'llari uchun o'zining ko'p maqsadli poyezd modellarini taqdim qilyapti. O'zbekiston yuqori salohiyatga ega davlat. Samarqand, Buxoro, Xiva kabi tarixiy mo'jizaviy shaharlar biz sayyohlarni doimo hayratga solib keladi. O'zbekistonda luxury train cruising sayyohlik poyezdi ishga tushiriladi. Butun dunyo aholisi biz yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan zamonaviy sayyohlik loyihasi yordamida barcha viloyatlaringizning o'ziga xos madaniyati va go'zalligini kashf etish imkoniga ega bo'lishadi. Ushbu memorandum bizga kerakli bo'lgan barcha talablarni to'ldirishga katta yordam beryapti. Vagon qurish bo'yicha muhim masalalar kelishib olindi. Kelgusi 2 yil ichida O'zbekiston temir yo'llari bilan birgalikda o'z xizmatimizni yo'lga qo'yishni rejalashtirmoqdamiz. Muloqotlarda soha mutaxassislari ta'kidlagandek, yurtimizda tadbirkorlar va investorlarni rag'batlantirish maqsadida bir qator imtiyozlar va soddalashtirilgan tartib yaratildi. Ohangaron tumanidagi Moviy tog'lar katta bir turistik potensial zonasi bor. Ana shu yerni rivojlantirish uchun 20 gektar hududda 90 million dollarlik loyihani boshlash bo'yicha memorandumga qo'l qo'ydik Shvetsariyalik investor bilan. Ushbu loyiha doirasida 100 dan ortiq nomer fondiga ega bo'lgan mehmonxona qurish, amfiteatr, kanat yo'li,
va boshqa shunga o'xshash turistlar uchun jozibador bo'lgan kompleks quriladi. Для нас очень важно подписание соглашений между Казанью и Самаркандом. Biz uchun Qozon va Samarqand o'rtasidagi shartnomaning imzolanishi juda muhim, chunki biz O'zbekiston bilan aloqalarni kengaytiryapmiz. Qozondagi bosh konsullik bizning qo'mita bilan faol hamkorlik qilib kelyapti. Qozon ham samarqandliklarni befarq qoldirmasligiga ishonaman. Tadbirlar doirasida shaharlarimizda reklama bannerlari orqali odamlarni qiziqtirish, ijtimoiy tarmoqlarda faol ma'lumotlar berib borish bilan bog'liq kelishuvlarga erishdik. Shu bilan birga Qozon shahrida o'tkaziladigan mazali Qozon gastronomik festivalida ishtirok etish taklifini bildirdik. Bu orqali Samarqandning milliy oshxonasi mazali taomlarini targ'ib qilish imkoni yuzaga keladi. Bu kabi loyihalarni ko'plab sanab o'tish mumkin. Ushbu forumda 140 dan ortiq xorijiy davlatlardan kelgan delegatlar, xorijiy investorlar, shuningdek 600 ga yaqin mahalliy kompaniyalar faol qatnashmoqda. Mahalliy hokimliklarning ham takliflarini qo'shib hisoblaganda umumiy qiymati 3 milliard dollarlik investitsiya loyihalari taqdim etilyapti. Eng muhimi forum samarali va amaliy kelishuvlarga boy bo'lmoqda. Samarqandning yangi tashrif qog'oziga aylangan Boqiy shahardagi Expo markazdamiz. Bu yerda yurtimizdagi 14 ta hududning mavjud turistik investitsiyaviy salohiyatidan kelib chiqqan holda pavilyonlar yaratilgan va ko'rgazmalar tashkil etilyapti. Bu yerda sayyohlikning barcha yo'nalishlari qamrab olingan. Ekoturizm, etnoturizm, gastronomik turizm, tog' turizmi kabi yo'nalishlar. Masalan, Andijonda gastronomik turizm rivojlangan bo'lsa, Jizzaxda tog' turizmi rivojlangan. Umuman har bitta hudud o'zining geografiyasi, milliyligi, qadriyatlari, an'analari bilan bu yerda namoyon bo'lyapti. Sayyoh uchun hamma narsa muhim. Turistik obyektga eltuvchi transport tizimidan tortib, u yerdagi xizmat ko'rsatish, xavfsiz hudud, milliy taomlar va qadriyatlar, tarixiy obidalar. Bir so'z bilan aytganda, sharoit ko'ngildagidek bo'lishi kerak. Ko'rgazma stendlarida bularning barchasi inobatga olingan. Misol uchun, Buxoroning zardo'zlik namunalari oldidan mehmonlar shunchaki bee'tibor o'tib keta olmaydi. Buxoro viloyatida mana shu 2023-yilni sarf hisoblaydigan bo'lsak, 1 million 300 dan ortiq xorijiy turistlar hamda 4 million dan ortiq mahalliy turistlarni tashriflari amalga oshirilgan. 2023-yilda, ya'ni 2024-yilda eksklyuzivni yangi turizm yo'nalishlarida ochib, bu ko'rsatkichlarni yanada 2 barobar, 3 barobar ko'paytirishga biz harakat qilamiz. Yurtdoshimizning takliflariga binoan hozir Buxoroda yangi turistik shaharcha paydo bo'ladi yaqinda, qurilishlar endi boshlanadi. O'sha xitoylik investorlar tomonidan 100 million dollarlik loyihani qilishligi, mana biz loyihamiz mana elektron ko'rinishda mavjud. Shu loyihani taqdim qilganimizda ular mablag'i bilan albatta noyabr oyida 4 noyabrda kelib Nurotada joyida bo'lib, yana qo'shimcha xizmatlar, qo'shimcha imkoniyatlar to'g'risida kelishib olindi. Bundan tashqari Malayziya davlati bilan ham Nurota tumani markazida mehmonxona sotib olish, cho'lda turizm maskanlarini barpo qilish bo'yicha 100 million dollarlik kelishuvlarimiz ham amalga oshiryapmiz. Hurmatli prezidentimiz yana kuni kecha madaniyatni yanada rivojlantirish, sohaga turizmga ilm olib kelish bo'yicha turizm sohasidagi mutaxassislarni o'qitish kerakligi, ularni ilmini oshirish kerakligi, yangi madaniyat kiritishimiz kerakligi to'g'risida alohida topshiriq berib o'tdi. O'zbekistonga birinchi marta kelishim. Internet orqali shu yurt haqida ijobiy fikrlarni eshitganimda qiziqib qolganman. Mana shu pavilyonlardagi milliy liboslardan tortib, folklor jamoalarining chiqishlarigacha, turizm qishloqlari, tarixiy obidalar haqidagi ma'lumotlar menga juda manzur bo'ldi. Endi esa Buxoro va Xivaga bormoqchiman. To'g'ri, sohada hali ochilmagan imkoniyatlar bor. Butun jahon turizm tashkilotining yig'ilishi ularni ko'rsatish uchun qulay fursat yaratdi. Samarqandni yaxshi ko'rib qoldim. Ochig'i unda olis tarix va zamonaviy taraqqiyot uyg'unligini ko'ra oldim. Odamlari mehmondo'st, taomlari va madaniyati haqida esa faqat iliq fikr bildirish joiz. Hammasi juda ajoyib. Samarqand ushbu tadbirga mezbonlik qilish uchun eng munosib ekanligiga yana bir bor amin bo'lyapman. Kechagina davlatingiz rahbarining Butunjahon turizm tashkiloti bosh assambleyasi 25-chi sessiyasining ochilish marosimida so'zlagan nutqini eshitib xursand bo'ldim. Sohani rivojlantirish, sayyohlik infratuzilmasini kengaytirish uchun barcha imkoniyatni ishga solyapti. Bu borada hamkorlikni kuchaytirishga harakat qilyapti. Men shu tashabbuslarni qo'llab-quvvatlayman va aloqalarni mustahkamlashga bor kuchim bilan harakat qilaman. Eng muhimi, ko'rgazmada jami 2 milliard dollarlik istiqbolli loyihalar investorlarga taqdim etilyapti. Shu yerning o'zida xorijlik va mahalliy investorlarning muloqoti tashkil etilgan. Muhim kelishuvlarga erishilyapti.
Jahon turizm tashkiloti bosh assambleyasining 25-chi sessiyasi, tarixiy sessiya unda O'zbekiston mezbonlik qilyapti. Bu mezbonlik mamlakatga nima uchun kerak edi? Eng avvalo mamlakatning turistik imkoniyatlarini dunyoga ko'proq ko'rsatish uchun. Uni kim ko'rsatsa, albatta ommaviy axborot vositalari vakillari. Eshitishimcha, mazkur jarayonlarda xorijiy hamkasblarimiz orasidan 140 dan ortig'i va mahalliy jurnalistlarning 300 dan ortiq vakillari ishtirok etishyapti. Bizga xorijiy hamkasblarimizning jarayonlariga qanday yoritayotganlari qiziq. Ko'ramiz. İçeride jarayonlar qizg'in, kameralar bu manzildan bu manzilga chopadi. Har bir bosqichga ulgurish kerak. Uning e'tirofi ovozasi aslida biroz oldinroq boshlangan. New Reporter O'zbekistonga kelib mo'jizani birga kashf eting dedi. Samarqand mezbonligidan kutilayotgan haqida tayyorlangan rolikda. Uzbekistan, explore the magic. Federico Grandesa Yevropaning Affari Italiana tugasi magazin Brussels diplomatik nomidan ishlayapti. Hamkasbimizning aytishicha u tayyorlagan maqolalar bilan yevropaliklar Samarqandni qayta kashf qilishadi. Agar mendan O'zbekiston haqidagi taassurotlarimni so'rasangiz, unda meni maqolalarim chop etilishini kuting deyman. Men sayohatchi va jurnalistman va O'zbekistonga kelishim davomida Toshkent, Buxoro, ko'ryapsiz, Samarqandni ham ko'rishga muvaffaq bo'ldim. To'g'risi, ushbu forumda ishtirok etish davomida Samarqandni boshqatdan kashf etdim. Kechagina Registonda bo'ldim va ancha oldin kelishim kerak ekan dedim o'zimga o'zim. Endi Toshkentga kelsak, u yerdagi infratuzilma Yevropa mamlakatlaridan kam emas. Umuman olganda, mamlakat turizm sektori yuksalyapti, ammo hali qilinish kerak bo'lgan ishlar ham bor. Prezident o'z nutqida bu haqda aytib o'tdi. Turizmning qon tomiri transport masalasidir. Bu tadbir ana shunday yechimini kutayotgan masalalar ijrosini tezlashtirish uchun muhim. Michael Collins, xalqaro turizm media brendlaridan biri Travel Media vakili, unga har bir ishtirokchining fikrlari muhim. Zero Michael bugungi geosiyosiy o'zgarishlar jarayonida davlatlarni bir-biriga yaqinlashtirishda turizm eng yaxshi vosita deb biladi. Qolaversa, sektor rivoji mamlakatlar iqtisodiy taraqqiyotiga ham juda tez ta'sir qiladi. Buni prezidentingiz ham o'z nutqida aytdi, deydi u. Biz sayyohlik yo'nalishida faoliyat olib boramiz va bu sessiya davomida bizni qiziqtirgan dolzarb muammo va savollarimizga javob olyapmiz. Xususan, xalqaro investitsiya forumi davomida turizm turli yo'nalishlariga oid ko'plab foydali ma'lumotlar ola oldik desam adashmagan bo'laman. Soha juda jadallik bilan rivojlanib bormoqda mamlakatingizda ham. Qator imtiyozlar, yangi tur liniyalari, davlat darajasidagi yangi tashabbuslar. Muhim o'zgarishlar har kuni. Kecha prezidentingiz tomonidan jarayonlarni yanada jadallashtirish bo'yicha muhim takliflar bildirildi. Nafisa Hajadi navbatdagi materialni tayyorlayapti. Isfahan Ziba Daily gazetasi uchun. Juda muhim jarayonlar. Negaki bu yerdagi muhokamalar 140 ga yaqin mamlakat taqdiriga daxildor. O'zbekiston esa hammaning diqqat markazida. Buni kiritdim maqolamda. Men Samarqand haqida bolaligimda eshitganman va bu shaharga xayolan maftun bo'lganman. Bugun gazetamiz auditoriyasi ham bu mo'jizaviy manzil haqida borcha bilishlarini istardim. Ha, ana shunday qoyil qoldiryapti bugun Samarqand barchani. E'tirof hamma joyda bir xil, faqat boshqa tilda. Michel Wang Malayziyada ham hamma eshitdi, tadbirlar jarayoni-yu O'zbekiston chiroyini deydi. Biz bilan suhbatda. Bu yerga Malayziyadan xalqaro jurnalist sifatida tashrif buyurdim va ayta olamanki, forumning ilk kunlaridanoq Samarqand menda iliq taassurotlar qoldira oldi. Har bir materialda bu hududga bo'lgan muhabbat sezildi nazarimda. Malayziyadan yurtingizga tashrif buyuruvchilar yanada ko'payadi endi, shubhasiz. Prezidentingiz ochilish marosimidagi nutqida ushbu sessiya nafaqat turizm sohasidagi, balki BMTning taraqqiyot yo'nalishi dasturidagi bir qator mavzularni qamrab olishini aytdi. Bu tadbirlar ahamiyati nechog'lik baland ekanini ko'rsatadi. Kontentlar rang-barang, hammasini bir vaqtning o'zida ko'rib chiqa olmaysan, ammo his qilasan, qo'rqlanasan, bizni e'tirof etishyapti aslida. Maqsad ham shu edi.